Oh, eng mazali somsalardan bittasi Bermuda somsasini hozir birga tayyorlaymiz. Unga bir osh qoshiq tuzni qo'shib aralashtirib, ustidan ikkita tuxum va eritilgan sariyog' yoki margarinni qo'shib, yaxshilab aralashtirib, oz-ozdan suv qo'shamizda iliq bo'lgan xamir qoramiz. O'rtacha yumshoqlikda xamirimizni olib tindirishga olib qo'yamiz. Qo'y go'shtidan foydalandim. Dumbasi va piyozni ham mayda to'g'rab, murch, tuz va koriandrni qo'shib, yaxshilab aralashtirib, qiymamizni ham bir chekkaga olib qo'yamiz. Tingan xamirimizni zo'lachalarga bo'ldim. Mayda qilsak, somsamiz chiroyli chiqadi, yana ham yupqa bo'lib. Mana to'rt bo'lagini ochib, tuguncha qilib ustini xuddi videoda ko'rsatilgandek qilib tugamizda, mana shunaqa dumaloq qilib chiqamiz. Chetlarini suvlab, to'rtburchak qilib yopishtiramiz bir-biriga. Ustiga tuxum surtib va kunjutlardan sepamizda 180 gradusda pishirib olamiz. Shunaqangi mazali dasturxonbop bo'ldi. Albatta tayyorlab ko'ring, yoqimli ishtaha.